Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari. Kechagina tovarlarimiz keldi, yana yangilik tovarlar. Sizlarga anchadan beri video chiqarmay turgandim. Mana shu narsaga ham qiziqinglar. Juda bir zo'r narsa ekan. Mana buni yozilgandagi holati. Rosa katta narsa. Hozir bir qo'lda yozib ko'rsatish ozgina qiyin ekan. Ko'raverasizlar, katta narsa. Shopir akalarga ham, yo'lda yuradiganlarga ham qulay ekan mana. Yig'ishtirilsa, shunaqa idishchada bo'lib qoladi. Bunisi kichkinasi. Narxlari kichkinasi 190 ming, kattasi 290 ming. Pastellarimizni ham ko'raverasizlar, har xillaridan bor. Bunaqa yangilik narsalarimiz ham kelgan. Qora Hermeslar, Dior, Chanel, Gucci hammasidan bor. Летний lari ham har xillari bor. Bundan tashqari mana bu норка larimizni har xil ko'rinishdagilari kelgan. Juda ham заказ ko'p bo'lyapti bunga. Materiali ham boshqacha bo'ladi. Yumshoq. Ranglar, расцветка lari har xil ko'rinishda. Misol uchun buni ochadigan bo'lsak, mana bu yana bir boshqachasi. Bu yana bitta boshqachasi. Bularimiz tanlab olaverasizlar 450 mingdan. Sifatiga javob. Xo'p, labliklarimiz bor, kapalaklar bor. Turlari ko'p. Bu lablilarimiz 280 ming оптом ga, donaga 290 ming. Ha, bulari 4 xil цвет bor, 240 ming оптом, donaga 250 ming. Детский larda ham zo'rlari kelgan, o'g'il bolalarniki, qiz bolalarniki. 220 mingligi bor, 250 mingligi bor. Bu yoqda mana chiroyli qilib terib qo'ydik. Barashkalarni ham har xillari bor. Adyollar bor. Bir kishiliklarni ham har xil ko'rinishi mana bu yerda. Летний lar. Mana shu narsalar ham yangilik narsalar, YouTube'ga joylaganmiz. 5,5 kilodan 480 ming narxi. Daraxt 3 kilo 100. Eng og'irlaridan 3 xil цвет da bor bu ham. Tulupnaylar. Qo'yingki, har xil narsalar ko'p. Mana sovunlarni kecha videosini qilib berdik. Mana shu sovunga ham qiziqinglar, sotuvchilar ham и oilaga ishlatadiganlar ham bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Rostdan zo'r sovunlar. Keyin bu o'sma sovunlarni ham ochib qo'ydik hozirroqda. Bundan tashqari termoschalarimiz kelgan, piyolalarimiz kelgan. Narsalar ko'p. Kelaverasizlar. Bu videomiz Andijon viloyati Shahrixondan olinyapti. Qopchali sovunlarimiz atirlikda qopchalisi mana shu qoldi. Mosdan qoldi bundan. Granulalar terib qo'ydik. Maskalar. Mana bu komplektlar ham zo'r. Shampuni, balzami 70 mingdan 800 millilitr Xitoyniki juda ham zo'r. Bunaqa набор larimiz bor. Shu набор ni ham bitta qisqacha ko'rsatadigan bo'lsam, bitta turi. Ko'rishinglar mumkin, har xil ko'rinishdagisi bor. Bu набор yana boshqachasi. Kimga kerak bo'lsa, O'zbekistonda hamma barcha viloyatlariga pochta yoki taksilar orqali chiqarib beraveramiz. Nomerlarni ham qoldirib qo'yamiz. Pastda aloqaga chiqaverasizlar. Barcha tovarlarimiz Xitoydan keladi, xudo xolasa.